19. asr oxiri va 20. asr boshlarida Lotin Amerikası davlatları. Amerika qitasi shartli ravishda Shimoliy va Janubiy Amerikaga bo'linadi. Ba'zan Lotin Amerikası iborasi ham ishlatiladi. Ma'lumki, Janubiy Amerikani ispanlar va portugallar istilo qilgan edi. Ularning tili Lotin tilidan kelib chiqqanligiga nisbati berilib, bu materik Lotin Amerikası deb ataladi. Lekin Lotin Amerikası Janubiy Amerikaga nisbatan keng tushuncha. Unga Janubiy Amerikadan tashqari Meksika, ya'ni Shimoliy Amerikaning bir qismi va West India ham kiradi. Kubaning mustaqillik uchun kurashi 1868-1878 yillarda Kuba xalqi ispan mustamlakachilariga qarshi ozodlik kurashi olib bordi. Ispaniya Kubani 1510 yilda bosib olgan edi. Ispaniya qaramligidan ozod bo'lishga erishilmadi. Shunday bo'lsa-da 1880 yilda qulchilikning bekor qilinishiga erishildi. 1895 yilda Kuba xalqi o'z milliy qahramoni Jose Marti hamda Maximo Gomeslar boshchiligida qo'zg'olon ko'tardi. AQSh va mahalliy pomeshchiklar reaksiyasiga tayangan Porfirio Dias 1876 yilda prezident deb e'lon qilindi va bu lavozimda ozgina tanaffus bilan 1911 yilgacha turdi. 1909 yilda esa Meksikada hosil bo'lmadi. Oqibatda dehqonlar g'alayoni boshlandi. Dehqonlar harakatiga Emiliano Zapata rahbarlik qildi. Zapata dehqonlarni himoya qilish maqsadida dehqonlarni himoya qilish xuntasini tuzdi. 1910 yilga prezidentlik saylovi. 1910 yil iyulda Meksikada prezidentlik saylovi o'tkazildi. Diktator Diasni prezidentlikka qayta saylashga qarshi turgan ko'pchilik muxolifat yetakchilari Madero atrofida birlashdi. Uarta diktaturasi. Uarta diktaturasi Meksikadagi ahvolni yanada og'irlashtirdi. Faqat oddiy xalq emas, balki milliy burjuaziya va burjualashgan pomeshchiklarning bir qismi ham Uartaga qarshi chiqdilar. Meksikadagi inqilob. 20-asr boshlarida Meksikada qudratli dehqonlar harakati boshlandi. Buning sababi dehqonlarning yersizligi edi. Dehqonlar harakati inqilobga aylandi. Dehqonlar qo'zg'oloni 1910-1917 yillarda bo'lib o'tdi. 1917 yilga kelibgina dehqonlar qo'zg'oloni bostirildi. Emiliano Zapata va Villalar turli yillarda yollangan qotillar tomonidan o'ldirildi. Latifundistlar tomonidan noqonuniy bosib olingan yerlar dehqonlarga qaytarildi. Bundan tashqari 1917 yilda demokratik ruhdagi konstitutsiya qabul qilindi. Yangi mavzu yuzasidan savol va topshiriqlar. Hurmatli o'quvchilar, quyidagi savollarga to'xtalib o'taman. Lotin Amerikasining taraqqiyotda orqada qolib ketishining sabablarini qayd eting. Kuba qanday holatda amalda AQShga qaram bo'lib qoldi? AQSh Lotin Amerikasi mamlakatlarini siyosiy va iqtisodiy qaramlikda tutish yo'lida qanday usullarni qo'llagan? Meksikada diktatorlik rejimining nisbatan uzoq hukm surganligiga qanday izohlaysiz? 1910-1917 yillardagi Meksika inqilobining ahamiyatini qayd eting.
bugünkü Meksika Respublikası hakkında malumot toplayın.